سكينة. Ojiza. Qiz bola palaxmon toshi dedilar. Bu ibora menga nisbatan aytilgan bo'lsa kerak. Yoki kim aytsa ham topib aytgan. Dugonalarim birin-ketin turmushga chiqa boshladi. Oilamiz nochorligi uchunmi, otam tashlab ketgani uchunmi, negadir menga sovchi kelmadi. Ko'chada ko'rgan yigit borki befarq o't olmaydi. Qaddi-qomatim kelishgan, o'zim ham chiroyliman. Yigitlar ancha vaqtgacha ortimdan yuradi-da Uylanishga kelganda husni bo'lmasa-da boyroq oiladagi dugonalarimni tanlab ketadi. Shunday qilib yoshim ham 25 ga kirdi. Ukalarim boru tayinlik ishi yo'q. Ular ham uylanadigan yoshga yetib qoldi. Endi menga hamma qari qiz bo'lib qolding. Seni hech kim olmaydi deb gapira boshladilar. Bir kuni xolam yangi gap topib keldi. Seni Koreyaga uzatamiz. Koreyaga ketasan. Xola, qaysi koreysni menga ko'z uchib turgan ekan dedim kulib. Shunaqa firma bor ekan. Koreyadan uylanadigan yigitlar keladi. Firmadagilar o'zi uchrashuv belgilaydi. Yoqsang tegib ketaverasan. Avvaliga rosa qarshilik qildim. Keyin Koreya seriallaridagi olifda ko'rkam yigitlar ko'z oldimga kelib rozilik berdim. Uchrashuv tayin qilindi. Yaxshi yemakxonada ajoyib ovqat va yulkira firma hisobidan ekan. Bir payt ko'zlari tirnab ochilgandek qisiq ko'zli, bo'yi pak-pakana bittasi kirib keldi. Yuragim orqaga tortib ketdi. "Yo'q" dedim. Hech kim majburlamadi. Keyin oradan biroz vaqt o'tib yana bittasi bilan uchrashtirdilar. Unisi ham yoqmadi. Bora-bora bu uchrashuvlar menga yoqib qoldi. Tekin, buning ustiga tansiq ovqat, yaxshigina yo'l haqi. 2 yilgacha har xil koreyslar bilan uchrashuvga chiqib yurdim. 3-chi yilga o'tganda uydagilarning zug'umidan qari qiz degan tavqi la'natidan qutulish uchun ham bittasini tanladim. Bu yigit boshqalarga nisbatan novcharoq, muhimi ko'zlarida o'zim qidirgan mehrmi, nimadir bor edi. Xullas Koreyaga ketdim. Men u paytlar musulmon qizlarning g'ayri dinlarga turmushga chiqishi mumkin emasligini bilmasdim. O'zim namoz o'qimasam, yana qanaqasiga musulmon bo'laman deb hisoblardim. Koreyadagi uyimiz osmonopar binoning 10-chi qavatida ekan. Koreys tilini umuman bilmayman. Erim ikkalamiz imo ishora bilan gaplashamiz. Koreyslar juda ko'p ishlaydi. Turmush o'rtog'im ham ertalab ketib kech qaytadi. Uyda bitta o'zim zerikaman. Bir kuni deraza oynasini artmoqchi bo'ldim. Ichkaridan artib bo'lib tashqariga chiqdim. Oyoqlarim sig'adigan joy bor ekan. Amallab joylashdim. Derazani ortidan yopib artdim. Qaytib ochaman desam, deraza ochilmadi. 10-chi qavatdan pastga qaragani qo'rqaman. O'zim bilgan kalimalarni o'qib Xudoyimdan yordam so'rayman. Bir payt pastdan bir ayol o'tib qoldi. Jonim boricha baqirdim. Tepaga alanglab meni topdi. Ammo arvoh deb o'yladi shekilli chinqirib qochib ketdi. Shu alfozda yuragim terak bargidek titrab turaverdim. Tilimda o'zim bilgan oyatlarni takrorlayman. Oradan qancha vaqt o'tdi bilmayman. Ana, yana bitta kishi ko'rindi. Qo'limdagi oyna artishga olgan lattamni otdim. Allohning qudrati bilan to'g'ri boshiga borib tushdi. O'zbekchalab baqira boshladim. U ham o'z tilida nimadir deb baqirardi. Shunda xatti-harakatidan nechanchi qavatda ekanimni so'rayotganini payqadim. Qo'lim bilan 10 soniga ishora qildim. U uy qorovuliga xabar qildi shekilli turmush o'rtog'im ishini tashlab yetib keldi. Shu voqea bizni bir-birimizga, meni Allohga yaqinlashtirdi. O'zbek qizi bo'lsam-da, musulmon sanalsam-da namoz nima, roza nima, savob nima, gunoh nimaligini bilmasdim. Onam, qarindoshlarim ham qizni g'ayridinga uzatish gunoh ekanligini bilmagan. Nazarimda yoki ortiqchilik qilgan bo'lsam, mendan qutulishni istaganmikan? Musofirlikda ermagim telefon, internet. Internet orqali ibodatlarni o'rgana boshladim. Turmush o'rtog'im yomon odam emasdi. Faqat qalbim ochilgani uchun ham endi bu odam bilan yashay olmasligimni bilardim. Ammo uyimga ham qayta olmasdim. U yerda meni kim ham kutardi? To'g'ri, onam bor, ammo yoshi 50 ga yaqinlashsa-da
qishloqdan Toshkentga ketib Mardikor bozorida tirikchilik g'amida yurgan mushtiparimga men ham bir dardisar bo'lardim. Alhamdulillah. Namozlarimni yo'lga qo'yib oldim. Qalbim ochilib borardi. Internetdan Qur'on o'qishni o'rgana boshladim. Ammo bu men o'ylaganchalik oson emasdi. Qunt bilan ba'zida yig'lab, ba'zida Allohga yolborib, duolarimda so'rab Qur'on o'qishga tushib oldim. İslomni chuqur tushunganim sari g'ayridin bilan yashash mumkin emasligini his qilib borardim. Qalbimda Allohimga buyuk muhabbat bilan birga turmush o'rtog'imga bo'lgan sevgim ham bor edi. Ha, shunday. Tili, dini boshqa bu odamdan, uning oilasidagilardan chin mehr ko'rgandim. 2 yilda koreys tilini ham binoyidek bilib olgandim. Bir kuni ortiq bunda yashay olmasligimni, ajrashishimni aytdim. Turmush o'rtog'im indamay ishga ketdi. Ketishga hozirlana boshladim. O'sha kuni erim ishdan ertaroq qaytdi. Bir-birimizga tikilib o'tirdik. Birdan qo'llarimni ushlab, "Nima qilsam meni tashlab ketmaysan?" dedi. Yuragim xapqirib ketdi. "Islomni qabul qiling," dedim shoshapisha. "Mayli, o'rgatasanmi?" dedi u. "Jonim bilan. Biz Busan viloyatida Kimxey shahrida yashaymiz. Bu yerda Imom al-Buxoriy jami masjidi bor. U yerda asosan O'zbekistonlik muhojirlar namoz o'qiydi. Turmush o'rtog'im o'sha masjidda kalima keltirib, islomni qabul qildi. Allohimga behisob shukrlar bo'lsin. O'shandan beri 5 vaqt namozni kanda qilmaydi. Hayit bayramlarini birga oilaviy nishonlaymiz. 2 ta qizalog'imiz bor. Onam ham hozir biz bilan yashaydilar. Men chin baxtni musofirlikda topdim. Alloh o'ziga yaqinlashgan bandasini tashlab qo'ymas ekan. Kim Allohni topsa, u hech narsa yo'qotmaydi. Ushbu hikoya real voqealar asosida yozildi. Muallif Firuza Salhajayeva.